Assalomu alaykum do'stlar, qandaysizlar? Отделка qiladigan bolalar bo'lsa, ko'proq haligi обой ni choplab qo'yib ketadigan ish emas. Klassika high-tech remont qiladigan водомусонка bilan. Pol, потолок, polni ключ beradigan ustalar bo'lsa, baylanishga chiqsanglar mana nomerlarga. Boshidagi nomerlarga baylanishga chiqsanglar. Ishimiz O'shda, Jalolobodda, O'zgenda bo'ladi заказ lar. Дом remont qiladiganlar bo'lsa. Bizga endi YouTube'dan заказ tushib turadi, sizlarga beraveramiz. Baribir kimgadir baribir foydasi tegsa yaxshi-da, do'stlar. Kanalimizga kirsanglar, обязательно подписаться bo'lib, комментарий yozib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Pulinglarda shu boshida kirib borganda avans beriladi. Обой ga tushganda bir avans olasizlar. Oxirini chiqib ketayotganda olib chiqib ketasizlar, do'stlar. Kanalimizga kirsanglar, подписаться bo'lib qo'yinglar.